Video tutgan tursan. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Akalar, yaxshimisizlar, tuzummisizlar? Xo'p, hozir Qoraqalpog'iston, Amudaryo, Mangitga akamizga hozir jo'natyapmiz 6 dona 2 kilovatlik, 2,5 likdan 2 ta, 3,5 likdan 2 ta. I xo'p, bu o'chirmang, 300 lik akkumulyatorimizdan, avtokara original akkumulyatorimizdan 6 dona chiqaryapmiz. В общем 10 dona apparat i 6 ta avtokara akkumulyatorimizdan jo'natyapmiz. Aka, omonatlaringizni jo'natib berdik. Inshaalloh. Ha, hozir mashinangizni ham rasmini bir qator. Ey Alloh. Shu akamizdan chiqib ketyapti. Inshaalloh borib telefon qilishadi. Gaplashib ham oldingiz aka. Mana qog'oz. Inshaalloh borib. Ha, Fayoz invertor bu logotipimiz. Buni keyin olasa o'zlari yopishtirishni nima qilish olar ekan. Mana yangiliklarimiz shu, mana mashina yangilik bo'ldi. Zaryadkasini qancha qolganini aytib beradi. Shunimiz yangilik bo'ldi. I Yevro standart nimamiz qo'yganmiz. Imkon qadar go'zal qilib bemalol zakaz bera olasizlar. Olib sotadigan akalarimiz ham bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Go'zal narxda qilib beramiz. Akkumulyatorlarimizni xili kelgan, akkumulyatorlardan ham go'zal qilib qilib beramiz inshaalloh. Salomat bo'linglar.